Alloh taologa istig'for aytish. Gunohlarimiz ne kadar ko'p? Tana a'zolari, til, ko'z, quloq bilan gunoh qilamiz. Qalb amallari kibir, kekkayish, hasadgo'ylik bilan gunohga botamiz. Ba'zida ketma-ket gunohlarga qo'l uramiz. Bevosita har bir gunohga tavba qilish esa imkonsiz ishga aylanadi. Chunki ko'pincha o'zimiz sezmay, yoxida shu ishning gunohligini bilmasdan, yana ayrim hollarda Allohning nazdida gunoh kabira bo'lgan narsaga o'zimizcha kichik bir xatodek baho berib qilib yuboramiz. Alloh azza va jalla esa bu haqida bizga shunday xabar bergan: sizlar o'zingiz qilayotgan gunohni yengil sanaysizlar, vaholanki Allohning nazdida u katta gunohdir. Nur surasi 15-oyat. Yuqorida aytilgan sabablarga ko'ra doimo istig'for bilan mashg'ul bo'lish Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlaridandir. Bunda kishi muayyan gunohga tavba qilayotganini aytish ham shart emas. Astag'firulloh, astag'firulloh deb Allohdan mag'firat so'rab yurish kifoya. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har kuni 70 martadan ortiq istig'for aytar. Ba'zida buni 100 tagacha ham ko'paytirar edilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar: Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shunday deyotganlarini eshitdim. Allohga qasamki, men bir kunda Allohga 70 martadan ortiq istig'for aytib, tavba qilaman. Buxoriy rivoyati. Yana Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam men Allohga bir kunda 100 marta istig'for aytib, tavba qilaman dedilar. Ibn Majjar rivoyati. Xuddi shu miqdorda bir kunda 70 yoki 100 marotaba istig'for aytishni doimiy odatga aylantirsak, yana bir sunnatga amal qilgan bo'lamiz. Holbuki, bu sunnatni bajarishga bir kunda 2 daqiqadan ko'p vaqt ketmaydi.